Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli futbol muxlislari. Barchangizni respublikamizning janubiy g'arbiy qismiga, Pomir Oloy tog' tizmasining g'arbiy chekkasiga, yanada aniqroq manzil Qashqadaryoga, Qarshi shahriga, markaziy stadionga taklif etamiz. Sandr Sidirov, Amir Galeyev, Qudrat Madrayimov kabilar bugun mana sizga a'lo darajadagi performance. Andijon tarkibi mana sizga. Bu mavsumda yurtimizda muxlislik tom ma'noda boshqa darajaga chiqdi. Ko'tarildi muxlislikning o'sha darajasi va buni biz nafaqat o'zimizda his etyapmiz, balkim Yevropada ham ko'rsatib keldik. Aleksandr Xamyakov, Nasaf azaldan futbolimizda katta nom bo'lgan, lekin hech ham tezlik bilan to'xtalishimizga sabab bor, chunki ilk daqiqalarda qarshiliklar shturm tashkil etishadi. Bobur Abduxoliqov jarima maydonchasi tomon kross, zarba yo'llandi. Oh, gol! Hisob ochilmoqda. Nasaf 3-chi daqiqadayoq hisobni ochyapti. Gol muallifi 70-chi raqamdagi Jambuli Jigauri. Bobur Abduxoliqovning xatti-harakatlarini alohida e'tirof etish zarur do'stlar. Kitdan boshqa narsani o'ylashmayapti. Abduxoliqovning pasiga e'tibor bering, zo'r. Va Andijonda qaysi himoyachida xato demoqchi edim. 4 himoyachi imkon berib qo'yishdi Jigauriga. Hattoki u qadar baland sakramadi ham Jambuli. Mana e'tibor bering. Bu himoyachilarning, markaziy himoyachilarning xatosi shubhasiz va Bobur Abduxoliqovning super pasi. Pastdan oldingi harakat ham chiroyli chiqqandi. Bir xat harakat bilan ta'qibdan qochdi va chiroyli uzatmani ijro etdi. So'ng tashkil etilgan matbuot anjumanida hozir Nasafning navbatdagi hujumi xavfli vaziyat, zarba ko'ramizmi? Ko'ramiz ham, zarba darvozabondan seyf. Yosh, iste'dodli darvozabon Maksim Sarraf hozir ko'raylik mana. Chaproqda variant bor edi. O'ngroqda ochiq futbolchi bor edi. Jigauri, Bozorov, Nasrullayev, navbatdagi kross, Xavosarraf to'pga chiqishdi. Yaxshi o'ynadi. Chap qanotga uzatma. Jarim maydonchasi ichida variantlar bor. Xavfli vaziyat, yana bir zarba va gol. 2-0. Bu safar Zoran Marushich gol kiritmoqda. Andijon startni juda yomon boshladi. Startda yo'q, ikkita gol o'tkazib yubormoqda. Zoran Marushich uchun vodiy futboli begona emas. U 2022 yilda Navbahorda faoliyatni boshlaganda, aynan O'zbekistondagi faoliyati Navbahordan boshlangan. Keyin Dinamo Tbilisiga yo'l oldi, Gruziyaga. Va 2024 yildan Nasaf uni qayta O'zbekistonga olib keldi. Har ikki gol ham bosh bilan kiritilmoqda. Biri harakat qilaveradigan zamonda emasmiz do'stlar. VAR bor, hozir qo'pollik ishlatildi. Mana bunisi endi faul, sariq kartochkasi ham bor. Buni ham his etib turgandi Dilshod Komilov. VAR bor, simulyatsiyalar oldingi davrda bo'lardi-yu. Aleksandr Geynrix bilan ko'proq eslaymiz. Zo'r o'xshatib berardi. Lekin Geynrix hozirgi zamonda ham o'xshatib bersa kerak, VAR ham aniqla olmaydi Aleksandr. Odam olyapti Muhammad Karim. Ha, faul bor edi, ulgurmadi Komilov. Ancha jiddiy zarba ekan, ha? Damir Temirov, Farhodjon Sobirjonov to'p oldida. Damir Temirov zarba yo'llasa asosan kuchga asoslanadi. Juda ham kuchli zarbasi Damir Temirovni. Farhodjon Sobirjonov o'ngroqqa o'tib oldi, balkim kombinatsiya orqali hujum tashkil etilar. Temirov zarba yo'lladi, darvozabondan seyf. O'ziga xos va mos tarzda zarba yo'lladi Damir Temirov. Kuchli zarba, buni yaxshi bilardi Olimpiya terma jamoamiz posboni ham va u to'pni urib yuborishni eng to'g'ri variant deb bildi.
Qag'inam Ne'matov turgan nuqtaga boribdi zarba. Bo'lmasa yanada murakkab kechardi bu zarbani qaytarish, yanada mushkul bo'lardi. Bozorov, Oybek Bozorov zarba yo'lladi. Yo'l-yo'lakay Andijon futbolchilariga to'p tegib qaytish, Razvat Nasrullayev uzatmaga aylanib ketdi mana bu zarba va to'p maydon tashqarisiga chiqib ketyapti. Qanotga uzatma amalga oshirildi. Xavfli vaziyat. Yaxshi imkoniyat. Zarba yo'llanmoqda. Sarraf. Aynan Maksim turgan nuqtaga bordi to'p. Yo'qsa bu zarbani qaytarish oson kechmasdi. Andijonning hujumi, zarba yo'llandi, zarba. Darvozabon to'pni qo'ldan chiqarib yuborgandi, keyin esa jiddiyroq jarohat oldi chog'i. Andijon vakili. To'raylikchi. Mana bu zarba kutilmaganlik effekti bilan ancha xavfli chiqdi. Ne'matov to'pni qo'ldan chiqarib yubordi, Lukas Gurski esa jarohat olmoqda. Ha, Zgurski himoyachi bilan to'qnashib ketgan. O'zgarishlar. Andijonda. Bir to'la ikki nafar futbolchi. Bir qo'riyodingizga solib o'taman. Eldor Adhamov, Izzatilla Abdurasulov. Hozir Nasafda imkoniyat. Hisob 3-0. Nasaf bugun imkon bermadi mutlaqo Andijonga. Yoki o'yindan tashqari holat bormi? Var bor. Video assistent referi tizimi bor ekanligini Asker Najafaliyev ham aytib o'tyapti. Asker Najafaliyev. Ko'raylikchi. Bu vaziyatda ofsayd yo'q. Mana bunisida yo'q. Biroz avvalroq o'sha amalga oshirilgan uzatmada stop kadr kerak bizga. Nasaf chempion deya kuylashyapti muxlislar. Gol muallifi Zoran Marushi chekana. Unda dubl, Jigaurida bir assist, bir gol. Andijon zaxirasini tanishtirayotgandim, keyinroqqa qoldi. Kimlar maydonni tark etadi degan savolga ham javob olyapmiz. Maydondan olindi va yana bir futbolchi bu Zoran Marushic. Gol kiritgan futbolchilar zaxiraga olinyapti. Ularning o'rniga Murodbek Rahmatov, Sharof Muhiddinov va Marko Stanoyevichlar o'yinga tashlandi. Nasafda yana zaxirada kimlar bor degan savolga keling, shu yerda javob berib o'tib ketaylik. Umidjon Ergashev, Shohjahon Sultonmurodov. O'ngroqda variant bor. Yo'q, uzatma amalga oshirilmadi. Zo'r xatti-harakatlar, zarba yo'llandi. Zarba noaniq, qolgan barchasi joyida edi raqiblaridan. Nasaf safida yarim himoyachi Abinur Nurimbet uchun bu debyut ekan. O'zbekiston professional futbol ligasi rasmiy saytida berilayotgan ma'lumot mana shunday, hali ko'p bo'lmadi. iyul sanasida Andijonga kelib qo'shilgan ekan. Bobur Abduxoliqov
ha mana bu xatti harakat uchun Abduxoliqovda o'zi sariq kartochka bor edi, maydondan chetlatildi. Zafar Murod Abdurahmatov va Akmal Mazgavoy o'z o'rinlarini bo'shatib beryapti. Andijonda ham o'zgarish. Shahrom Samiyev o'yinga tashlandi, Sardorbek Azimov o'rniga. Saytlardan birida mana shunday ma'lumotni o'qiyapman. Navbatdagi tur o'yinini hozir qo'pollik ishlatildi, sariq kartochka. Lokomotivga qarshi o'tkazadi 14-sentyabr, keyin Sog'diyona bilan bahs va 10-pog'onani mag'lub bo'lgan bo'lsa ham saqlab qolyapti Andijon. 19 ochko bor jamoa. Asker Najafaliyev xushtak chalishga shay holatda, andijonlik futbolchilar to'pni ortga qaytarganlardan so'ng Asker Najafaliyev ham uchrashuvni yakunlovchi xushtakni chaldi. Do'stlar, O'zbekiston Superligasini kuzatishda davom eting. Qiziqarli mavsum bo'lyapti. Va biz mana bu reportajga sekin-astalik bilan yakun yasaymiz. Rejissyorlik pultida Turob Haydarov ish olib bordi qarshida. Va ushbu uchrashuv sharhida sharhlovchingiz Abdurashid Odilov bo'ldi. Keyingi reportajlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling. Mana bunday mushakbozlik bilan uchrashuvga yakun yasalmoqda. Qarshida bayram.